ular meni o'z ixtiyorimga qo'ymay sudrab tortib to'rga chiqartdilar. odatda majlisga kirib o'tirgandan keyin fotiha o'qilar edi biroq ularning har turli savol va muammolari bilan avvora bo'lib fotiha o'qish ham yodimdan chiqqan biroz esimni yig'ib olgandan keyin majlisdagilarni ko'zdan kechirib chiqdim ushbu to'plamga abdulla qodiriyning she'r va hikoyalari jamlangan qodiriy she'riyati zamondoshlarini uyg'onishga chorlaydigan ruhda bitilgan hikoyalari esa o'zbek hikoyachiligining ilk namunalari sanaladi millatimga bir qarar ahvolimiz kabi she'rlar shoir o'ta zarur hayotiy mavzu va muammolarga e'tiborini qaratgan qodiriy hikoyalari esa mag'zi to'qligi davr holatini yoritib berishi bilan ahamiyatlidir ushbu to'plam keng kitobxonlar ommasiga mo'ljallangan